atrofga qarasangiz, odamlarni istamayotganini ko'rasiz. Ya'ni istashmaydi go'yoki o'zlarini baland oladi. Puli ko'p bo'lishi mumkin, to'g'ri. Allohni boshqasidan go'zal qilib yaratgan bo'lishi mumkin. Obro'li bir xonadondan kelayotgan bo'lishi mumkin. Obro'li bir urug'dan kelayotgan bo'lishi mumkin. Bilmadim, har narsaga ko'ra, mahallasiga ko'ra, davlatiga ko'ra, oilasiga ko'ra ming bir narsalar bilan odamlar o'zlarini boshqalardan farqliroq ekanliklarini. Hech bir istilohasiz ko'rsatishdi. İstashayotganini ko'rasiz. Haqiqiy mu'min odam hech qachon o'zini boshqadan ustun deb bilmaydi. Nimaga unday qilmaydi? Chunki o'zini kimligini o'zi juda yaxshi biladi. Lekin u odamni qarshisidagi odamni kimligini bilmaydi. Tushunyapsizmi? Uni bilmaydi, lekin o'zini kimligini juda ham yaxshi biladi. O'zini kimligini juda ham yaxshi bilgan odam agar xolis bo'lsa, saf bo'lsa, tarozini to'g'ri tortsa, o'zini hech qachon boshqadan ustun qo'ya olmaydi. Katta-katta olimlarni oldiga borib, sizdaqa bo'lish orzuim deganda aytishgan ekan, "Sen meni kimligimni bilganingda bir lahza ham turmasding oldimda." deyishgan ekan-da. Ya'ni inson o'zini yaxshi biladi. Bir kuni bir nima bo'ladi mana, subtropiklar ko'rganmisiz? Nimalarga, zooparklarga borsangiz, subtropiklar bo'ladi. O'shanaqa bir joy ekan-da endi. Gullar o'sib yotgan, bilmam, suvlar, baliqlar, boshqa narsalar, hamma narsa muhayyo odamlarni nima qilish uchun. Shunaqa joyda bir tasavvur qiling. U yerda bir go'zal gul ochilib turar ekan, hamma unga mahliyo bo'lar ekan-da. Uni go'zal, lekin hech kim uni yoniga kelmas ekan-da. Gul bundan xafa bo'lar ekan. Nega meni yonimga kelmaydi? Men shunaqa go'zalman. Shunaqa chiroyliman. Nega odamlar menga uzoqdan qaraydi-yu? Hech bittasi kelmaydi yonimga. Nega meni hidlab ko'rmaydi? Har go'zal bir hidlanishni istaydi-da. Tushunyapsizmi? Nega unday qilmaydi? Nega yonimga kelmaydi? Keyin atrofiga qarasa bir yonida bir xunikdan xunik qurbaqa turgan ekan-da. Sovuqdan sovuq qurbaqa odamni seskantiradi-yu. Terisi bilan, shakli shamoyili bilan. Endi Alloh uni shunday yaratgan, tushunyapsizmi? Shuncha go'zal insonlar bor, go'zal bo'lmagan insonlar bor, tamammi? Endi qarang, boyagi gul masalani tushunibdi o'zicha. Bu qurbaqa meni yonimda bo'lgani uchun u odamlar menga uzoqdan qarayapti. Shuning uchunki menga tegmaydi ular. Shuning uchun meni hidlamaydi, shuning uchun mendan bahramand bo'lmaydi. Dirkan. Va qurbaqaga aytibdi. Lutfan meni oldimdan uzoqroq keta olasanmi? Seni deb menga odamlar men istaganday muomala qilishmayapti. Seni deb istaganimdek muomalani ola olmayapman odamlardan. Uzoqroq ketsang meni oldimdan. Qurbaqa juda xafa bo'pti. Juda farosatli bo'lgani uchun gul uni istamayotganini tushunib, gulni yonidan ketibdi. Qurbaqa ketishi bilan gul odamlardan istagani muomalani olishni boshlabdi. Kimdir ushlab ko'ribdi, kimdir hidlab ko'ribdi, kimdir silab ko'ribdi, kimdir sipab ko'ribdi. Ya'ni istagan muomalasini ko'ribdi. Oradan ozgina vaqt o'tishi bilan barglari qovjirashni boshlab, birinchi bittasi tushibdi, keyin ikkinchisi tushibdi, keyin uchinchisi tushibdi, keyin qovjirab halok bo'pti. Nega? Chunki u qurbaqa uni odamlardan qo'rmayotdi faqat. U boshqa hasharotlardan ham qo'rib turdi. Yomonliklardan qo'rib turdi. O'shaning uchun unga hech kim yaqinlasha olmasdi, u go'zalligicha qolardi. Tushundingizmi? Bugun endi atrofiga bir qarang. Xuddi mana shu narsani oilaviy munosabatlarga, do'stlar o'rtasidagi munosabatlarga, ishdagi munosabatlarga xuddi shu formulani olib kelib qo'y. Insonlarni yonidagini istamasligi, o'zini balandroq tutishi, boshqa ayollarni yonidagi erkagi qo'ygan chegaralarga sig'maslikni istashlari.
u chegaralarni parcha parcha qilishga bo'lgan ishtiyoqlar u yoqmasligi mumkin. Hatto uni o'zi go'zal bo'lmasligi ham mumkin. Ammo qalbi go'zal bo'lishi mumkin. Sizni qo'rib turgan bo'lishi mumkin. Siz bilmaysiz. Sizga qo'yilgan u qo'ygan chegaralar sizni yomon nigohlardan asrab turgan bo'lishi mumkin-da. Tushuntiraldimmi? Biz bu narsalarni birinchi bizga yoqmaydigan tomonini ko'rganimiz uchun qarshimizdagi bizga qo'yilgan bu chegaralar bizga yoqmaydi. Bizga har narsa yoqish shart degan narsa yo'q bu dunyoda. Ayrim narsalar yoqmaydi. Nafsimizga og'ir keladi. İbadetler ham nafsga og'ir keladi aslida. Maqsad shu og'ir kelgan joylarini sabr qilib o'tish. Buyruqlarni buzmasdan, chegaralarni parchalamasdan to'g'ri inson bo'lib yashash. Men istamayman seni yonimda. Meni go'zalligimdan boshqalar bahramand bo'lsin. Men sen bilan gaplashishni istamayman. Meni aqlim boshqalar undan bahramand bo'lsin. Men bu yerga loyiq emasman. Senga rahim qilganim uchun bu yerda turibman. O'zim aslida juda balantroq joyda bo'lishni istayman. Unga loyiqman. Agar u qurbaqa bizga hasharotlarni yetaklab kelayotgan bo'lsa, har kuni o'zi bizga ziyon berayotgan bo'lsa, bu boshqa bir masala. Lekin faqat uni bizga yoqmagani uchun tashqi ko'rinishi, ijtimoiy ahvoli, moliyaviy ahvoli bu narsalar bizga yoqmagani uchungina ularni rad etish, ularni yerga urish, ularni inkor qilish boyagi guldi ahvoliga olib keladi bizni. U kim bo'lsa bo'lsin, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, yosh bo'lsin, katta bo'lsin, farqi yo'q. Har kim bu dunyoda haddini bilib yashash kerak. Kimki haddini bilmay yashayotgan bo'lsa, bu adolatga qurilgan biz yashayotgan bu dunyo adolatga qurilganligi hech shubha qilmasligimiz kerak. Adolatsizlik bo'layotgandek ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. U bizni ojizona bir nuqtai nazarimizda u adolatsizlik hisoblanadi. Lekin aslida adolatsizlik bo'lmaydi. Bir pashshaning hayotida ham adolatsizlik bo'lmaydi. Insonning hayotida hech qachon bo'lmaydi. U adolatsizliklar bizni nuqtai nazarimizda shunday ko'rinadi xolos. Haddimizni bilib yashaymiz. Bu eng to'g'risi. Eng avvalo bizni yaratuvchi Alloh azza va jallaning oldida haddimizni bilamiz. Isyon qilmasdan buyruqlarni bajarib turklar shimarib ketdi dedi-ku, burni ko'tarilib ketdi dedi. Yo'q, boshimizni egib yashaymiz. Bundan faxr tuyib yashaymiz. Bundan xursand bo'lib yashaymiz. Biz qanaqadir kimlardir o'zimizga o'xshaganlarni oyog'iga yiqilmayapmiz. Biz butun yaratuvchini, butun olamlarni yaratgan Allohni qarshisida bosh egyapmiz. Uni bizga ravo ko'rganiga rozi bo'lyapmiz. Buni qilamiz. Haddimizni bilishni birinchi nuqtasi shu. Keyin odamlar bilan munosabatda albatta haddimizni bilamiz. Boya boshida aytgan gap. U kim bo'lsa bo'lsin qarshimizdagi. U bizdan yaxshidir. Nima uchun? Chunki biz uni kimligini bilmaymiz. Lekin biz o'zimizni kimligimizni juda yaxshi bilamiz. Shuning uchun u qarshimizdagi hatto telba bo'lsin, hatto devona bo'lsin, hatto gapida ma'no mantiq bo'lmasin. O'zimizga birinchi aytadigan gapimiz bu mendan yaxshiroq. Nima uchun? Chunki men uni bilmayman nimaligini. Balki kechalari bilan yotib olib, yig'lab ibodat qilayotgandir. Tavbalarga ko'milib yashayotgandir. Nadomatlar ichida yashayotgandir. Siz o'zingizni yaxshiroq bilganingiz uchun birinchi xayolingizga keladigan narsa shu bo'lish kerak. U mendan baribir yaxshi. Nega? Yana aytaman. Biz uni bilmaymiz, lekin biz o'zimizni juda yaxshi bilamiz. Kimligimizni juda yaxshi bilamiz. O'zimizni aldamaymiz. Aldolmaydi inson o'zini. Hech kim aldolmaydi.
o'zini haqiqatan aldab yashayotgan odam bo'lsa, u nosog'lom odamdir. Nosog'lom odam. Shunaqa.